Farg'ona viloyati Farg'ona tumanining Toshqo'rg'on Aziz mahallasidan kelgan murojaat bilan tanishgach, arzomachilarni tinglash va muammoni to'liq o'rganish uchun o'sha manzil tomon yo'l oldik. Toshqo'rg'on Aziz mahallasida bizni bir guruh fuqarolar kutib olishdi. Ularning eng katta va dolzarb muammosi ichimlik va oqin suvining yo'qligi ekan. Oqsoqollar bizni mahallaning yagona ichimlik suvi manbai atrofida uzun navbat hosil qilgan aholi oldiga olib bordilar. U yerda ayanchli holatga guvoh bo'ldik. Qishloq aholisi ro'zg'or uchun eng kerakli bo'lgan ichimlik suvidan qiynalib yashaydi. Aholi vakillari rezina quvur orqali soyning narigi betidagi mahalladan suv olib o'tishgan. Bir dona vaqti-vaqti bilan kichik bosimda tushadigan vodoprovod jo'mragi oldida ayollar va bolalar turna qator navbatda turishardi. Toshqo'rg'on mahallasini oqsoqolman. Mana necha yildan maqasi ahvolimiz mundaqa bo'lib yotibdi. Uchramagan joyimiz qolmadi. Buni mana qo'limda 7 ta konvert turibdi mana. Qachon nima qilsak 2021 da 3-chi choraga bo'ladi deb javob xat kelyapti. Mana qo'limda turibdi xatlar. Asosiy muammo mana shu birinchi ochiqda suvimiz. Buni agrotlarimiz kuyib ketdi mana. Endi hurmatli mana yurtboshimiz aytyaptilar. Biror qarich ekilmagan joy qolmasin deyaptilar. Endi ekib nima qilaylik? Suvimiz yo'q. Na arada suv bor, na krantda suv bor. Shilaylarni ko'mgan. Buni Suvoqova tumandagi uni boshini o'rnatib qo'ygan. Shilayni ko'mganiga 2 yil bo'ldi. Nimani ko'mpayganiga 1 yil bo'ldi. Endi kattalar kelsam mayli, mo'nday nevaralarimiz kelyapti suvga. Ayniqsa qish payti juda qiyin bo'lyapti bizga. Hozir ham ko'p yozda mo'nda mayli paxirlar ham kuyib nima qilyapmiz. Qishda undan ham beshbatta. Oqin suv bizga uni Qirg'iziston tomon, Vadil tomondan keladi. Asosiy muammo shu ichimlik suv. Endi bu ob-havo hayotku. Qushga ham, itga ham, bitga ham suv kerak. Endi biz inson ekanmiz, shu mana shu ekin tikinimiz shu ekkanimizga shu nima bo'lyapmiz-da. Agar tusvargani ham suv toshiymiz. Hatto bola chaqalarimizni cho'miltirgani ham suv toshimiz, bet yuvgani ham suv qolmaydi. Ularga ham tosh kech ertalab kelamiz 5 ta. Shu bilan 10, 12, 5, 1, 6 qilib kirib ketamiz. Navbat kutamiz. O'chirib ketadi. O'chib ketdi, o'chadi suvimiz, bir yonadi, shuna qilib kutib o'tiramiz-da. Keyin mollarimiz bor, qo'ylarimiz bor, ularga toshiymiz. Faqirlar suv quyib, kartoshkalar bir bola qilib ko'kartirsak ham yana bo'lmadi, qurib ketdi agrotlarimiz. Uyda o'tiribmiz, suv toshiyapmiz. Masalan, ish vaqtimizda soat 3 dan keyin chiqar, 3 bilan 11 bilan 3 ta orasida chiqsa, men ishdaman. Qo'shnimga betonimni tayanchga tashlab ketaman, idishimni. U ishdan kelguncha olib kirib qo'yadi uyiga, keyin ishdan keyin soat 4 da olib ketardim. 5 ta ishdan kelgandan keyin. Ashna qilib ham suv ishlaydi. Endi hozir bolalarimiz yosh, biz yoshimiz katta, bizni jo'natishmaydi. Bu yosh bolalarga ilhaqsida, bolalaringizga buni paytda ko'pchilik to'planadi, har qayerdan kelishadi. Karantin bo'lsa, iloji yo'q, bolalarimiz biz batga jo'natmaydi. Siz nima turing, ro'zasiz, biz toshiymiz deb. Bolalarimizning hayotiga ham ilhaqimizda. O'shan bir xalqqa beringlar iltimos. Mahallani o'sha boshidan oxirisidan kelamiz biz. Mash mayda bolalarimiz bilan har kun suv toshiymizda. Ichimlik suv qiyin. Mana shu hamma mayda bolalarimiz bilan shuna qilib. Bu chiqib tursa ham mayli, nima bo'lib o'chib qoladi-da. Ey, ko'rib turibsizlar, uyda hammani ro'zg'orida ayol kishi faqat shu suv toshimaydi-ku, boshqa ishi ham bor, bola chaqasi bor, yediradi, ichiradi, ovqat qilish kerak. Ish amali ertadan kechgacha mana shu ochir. Ochir, hansi suvda. Kechgacha umri ayollar suvda o'tyapti, mahalla ayol. Boshqa ishi ham bor, tirichilik yoz payti bo'lsa. Mahalladagi tomorqalarga ekilgan ekinlar va daraxtlarni sug'organi ham suv yo'q. Endi qizarishga kelgan giloslar va malinalar quriy boshlagan. 12 ta gilosim bor. Xo'jayinim Rossiyada edi, 3 oydan beri pul jo'natilmayapti, karantinda yotibdi. Rosa qiynaldim, to'g'ri gap. Yaxshi ham 2 ta molim bor, shuni suti bilan tirichilik qilyapman. To'g'risini aytaveraman. Gilosga xaridor keldi, mayda, nimaga sug'armaysiz? Ha, suv bo'lsa sug'aramanmi? Karchiga 2 ta o'g'lim bor, ikkovsi ertadan kechgacha suv toshib, karchigaga suv quyib chiqaman. Ichalmadik. Kechaginda suv keldi, 3-4 ta xo'jalik ishda olib qo'ydi dedi, mana shunaqa deyishdi, olib qo'yishdi, bizga suv tegmadi. Nima qilaylik? Agrotga. Karchiga ekkanman, pomidor ekkanman, endi hamma yo'qda ekkanman tirichiligim uchun. Mana hurmatli muhtaram prezidentimiz aytayaptilarki, tomorqada ek, yetishtir, o'zingni o'zing qaray. Bu bozorga chiqib sotib olmagin, uyingda yig'ishtir deyapti. Shuni biz ekib tikkani, mana suvimiz yo'q. Na arada suv bor,
نه کرانت بار. فرغانه تومان حاکم لگه ده بولیب تاشقورغان عزیز محل استگی حالت بایی چه متصدیلردن ازاق سوردیک. تاشقورغان کچه هسته ده تازه چملی سوونه اخوالونه تازه چملی سوو بلن تعمیلش مقصده ده سو مینوراسه و سو ترماغه تارتلگن حاضرگی کنده شو نساس چورششلر براز کچکماخته سبب مبلغ مسئله است در کچکش بولیت رو ده بنایم خدا خالصه من شکل گوسته 15 کن مدتی چی ده مبلغلارن حلقه بیرامز اخوالونه تازه چملی سو بلن تعمیلش تولغی اولیا قویلاده تامارقالر ده سوغارش بوی چه بزگه آقان سو منو قوشن قرغزستان رسولکی هست دان آقف پیلیان لگه سبب لی خاضر کنده قرغزستان دان اتکن suvimiz yetarli bo'lmayapti. Ancha kamligini hisobiga dastur qilganmiz. 2020-2022 yilda 80 ta tik hudud qazish bo'yicha tumanda barcha o'sha oqin suv qiyin hududlarga bu ham dastur boshlandi. Bu yilgi hozirgi ayni damda 3 ta hududimizda tik hududni qazish boshlangan. Bu bo'yicha ham xudo xolasa mana shu 80 ta tik hududimiz tussa oqova suvlarimizda ham muammolarimiz deyarli yechiladi. Yarim kunini suv tashish bilan o'tkazayotgan, sabzavot, mevalarini cho'mich bilan sug'orib hosil olayotgan Toshqo'rg'on Aziz ayollarining aziz bo'lishi Farg'ona tuman hokimi va mutasaddilariga bog'liq.